Demak, mana montajni boshlaymiz hozir. To'g'rimi? Montajni boshlaymiz. Demak, o'sha biz materialni to'la yig'amiz. Bugun biz audiovizual televideniya dizayni bo'yicha birinchi kurs talabalari, kechki guruh birinchi kurs talabalari bilan mana amaliyot darsini o'tyapmiz. Hozir bular bizning talabalarimiz 1 minutlik lavha tayyorlashyapti. Shu 1 minutlik lavha ham ssenariyga mos bo'lishi kerak. Ham butun biz o'rgatgan texnologiya, dizaynning barcha qonun qoidalariga amal qilgan holda, shu dasturlarni qo'llagan holda hozir ular material tayyorlashga harakat qilyapti. Endi bular bilan tanishamiz. Umidjon, o'zi tanishtiring endi siz. Assalomu alaykum. Men Aziz Umidjonman. Media dizayn talabasi birinchi kursman. Qayerda ishlaysiz? Televideniyada Renessans kanalida. Renessans kanalida ishlaysizmi? Mana siz ham ishlaysiz. U yerda nima ish qilasiz? Montajyorman. Montajyor. Ham u yerda butun texnologiyani ko'rgansiz. Bu yerda esa nazariyani olyapsiz. Sizga qanday foyda keltiryapti? Men ishxonamda amaliyot asosan, bu yerda bo'lsa, ya'ni o'qishimizda nazariy tomonlama bilim olyapman. Demak, ikkalasi bir-birini to'ldiradimi? Kunduzgida o'qigan yaxshimi, kechqurun o'qigan yaxshimi? Kechqurun o'qigan yaxshiroq. Demak, oilangiz bormi? Bor. Bolalaringiz ham bormi? Yo'q. Endi bor. Endi. Baxtli bo'lib, ona qizim siz ikki og'iz demak, montajni boshlabsiz. Siz ham ishlaysizmi? Yo'qmi? Yo'q, ishlamayman. Kechki o'qishga ulgurib kelasiz, to'g'rimi? Siz bularni rahbari ekansiz, tashkiliy ishlar bilan shug'ullanar ekansiz. Umuman mana shu yerda nimalarni o'rgandingiz keyingi paytda? Esingizda qolgani? Juda ko'p narsani o'rgandim, o'zimga kerakli bo'lgan, ya'ni o'zimiz misol uchun media dizayn sohasiga kirgan bo'lsak, media dizayn sohasida shu montaj ishlari ham, yana shunga o'xshash har xil programmalar, Photoshop, yana boshqa, siz bilan mana birga sun'iy intellekt bilan birga ishlashni o'rganganmiz. Yaxshi, muvaffaqiyat. Qani, siz ham tanishamiz siz bilan. Men Islom Shohshaxon. Shu media dizaynlar bilan hamma aytgandek birinchi kursman. Ishlaysizmi? Yo'q, ishlamayman. Ishlamaysizmi? Ishlagingiz keladimi yo faqat kunduzgida yo kechqurunda o'qib yursangiz bo'ldimi? Yo'q, o'qish. Bu kasbni kelajagini ko'rasizmi yo'qmi? Kasb kelajagini ko'raman. Kelajak uchun o'qiyapman o'zi shu. Maqsadim shu. O'ziga yoqadi, to'g'rimi? Xo'p. Endi navbat sizga. Xo'p, nima bilan shug'ullanyapsiz hozir? Hozir sun'iy intellekt bo'yicha shu reklama. To'g'ri, biza jurnalist guruhlarimiz baland gapirishadi. Sizlar ham balandroq gapiringlar, ekranga yozib oling. Ishlaysizmi? Qayerda? Sanitariya. Siz demak bosma bilan shug'ullanasiz. Aytingchi, shu bosmada ham dizayn texnologiyalarining foydasi bormi? Nimalardan qo'llash mumkin? Hop. Rang texnologiyasi bo'yicha, shrift texnologiyasi bo'yicha o'sha narsalarni nazariy tomonlama ochib. Sun'iy intellektga qanday qaraysiz? Sun'iy intellekt ishimizni tezlashtiradimi? Tezlashtiradi. Demak, sun'iy intellektdan ham foydalanadi. Siz qayerda ishlaysiz? Matbuotda. Ekranga marhamat. Matbuotda nima ish qilasiz? Operator. U matbuotda qanday operator, qanday tushunish mumkin? Tushuntirib bering ishingizni ozgina. Fan olimpiadalar markazida matbuot xizmati, axborot xizmati. Axborot xizmatida ishlaysizmi? Yaxshi. Nima ish qilasiz u yerda? Operator montajyorlik qilaman. Operator. Demak, bu yerda ko'pchilik montaj bilan shug'ullanar ekan. Montaj eng noyob bir kasb turi. Ayniqsa video montaj haqida ketyapti-da. Chunki video montajga bugungi kunda hamma ishxonalarda ish topiladi, lekin video montajyor topilmaydi, mutaxassis topilmaydi. Bugun biz dizayn institutida konferensiyada bo'ldik. Konferensiyada dizayn ta'lim va uni ishlab chiqarishga tatbiq etish yuzasidan konferensiya, xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Shu yerda bir narsani guvohi bo'ldim. Aytishim mumkin, sizlar har qancha quvnasanglar, faxrlansanglar arziydi, chunki
mana shu universitetda O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida media dizayn sohasida bir qadam oldinga tashlanibdi. Men buni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Albatta bunda ayniqsa shu kechki talabalarning ko'proq hissasi bor. Chunki sizlar oldindanoq bu texnologiya bilan tanish bo'la boshlagansizlar. Biz endi bu yerda asosan nazariya bilan sizlarni qurollantiryapmiz xolos. Ishlarga muvaffaqiyat. Siz ham aytmoqchi bo'lgan gapingiz turibdi. Marhamat, ayting. Nima tasvirchi bu yoqqa o'tib olasiz, bu kishining yuzini ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana sun'iy intellekt yordamida har xil tasvirlar yaratamiz. O'zimizga ko'p motivatsiya, o'zimizga ko'p bilim beryapti. Dadil gapiring. Bugun nima ish bilan shug'ullandik? Demak, qanday lavha tayyorladik? Shu o'zimizni jamoamiz bilan bir tasvir yaratdik. Demak, shu hali sog'lom turmush tarziga bag'ishlangan lavha tayyorladik. Aktyorlar ham talabalarning o'zi, montajyorlar ham, montaj qiluvchilar ham talabalarning o'zlari, ovoz yozuvchi, musiqa yozuvchi, barcha texnologiyani bajaruvchilar talabalarning o'zlari. Endi bular ben ham talaba amaliyot desam ham uncha o'xshamaydi, chunki kechkilar bizdan ko'ra yaxshiroq biladi bugungi zamonaviy texnologiyani. Hammalari, mana hammanglar men ko'p narsani to'g'risini aytaman, sun'iy intellekt bo'yicha keyingi paytda men juda ko'p ishlatyapman. Boshqa darslarimda ham, boshqa universitet, milliy universitetda ham darslarim bor. U yerda ham shu yerdan o'rganib borgan media dizayn, media sohasini mukammal bilmasam ham, lekin sizlardan o'rganganlarim yetyapti hozircha. Lekin yana ham o'rganishga harakat qilaman. Ikki og'iz marhamat shug'ullanayotgan ishingiz bilan o'zingizni bir tanishtiring. Media dizayn universiteti talabasiman. 25-82-guruh. Bugun tayyorlagan materialingizni ssenarisini yozib bera olasizmi? Ssenariy yozishni ham o'rgandik. Demak, bugungi suhbatimizga Sanjarbek bizni faol talabalarimizdan biri, a'lochi deymizmi? Sanjarbek bir yakun yasab bering mana shu hamma suhbatlarimizga. Bizani qilgan ishimiz birinchi navbatda noldan boshlab proyekt tuzish bo'ldi. O'zimizga ideya yaratib, o'zimizning o'quvchilar ishtirokida video lavha tayyorlaganmiz. O'sha video lavhani efirimiz davomida ko'rishingiz mumkin. Shu lavhani xuddi mana shu auditoriyani o'zida ham shu shifoxona, ham sport kompleksini yaratdik. Nimadan foydalandik? Siz nima deysiz? Qanday qo'l keldi sun'iy intellekt? Sun'iy intellektda avval o'zimizga kerakli rasmlarni yaslab olib, so'ng bu rasmlarni ketma-ketlikda ssenariy asosida maqsadga yetaklovchi qilib tayyorladik video lavhani. Biz o'ylagan natijani berdik. Rahmat. Bu talabalarimiz birinchi kurs talabalari kechki audio yo vizual televideniya dizayni bo'yicha bugun bu yerda mashg'ulot olib bordik. Aytish joiz bo'lsa, bularning kelajagi nihoyatda porloq. Chunki o'zingizlarga ma'lum, jurnalistikada ham, boshqa barcha sohalarda ham shakl bilan mazmun birligi hozirgi raqamli texnologiyaning asosi hisoblanadi. Bular shaklni mazmun darajasiga olib boruvchi mohir kasb egalari bo'ladilar. Yoshlarimizga, talabalarimizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Demak, domla O'zbekiston Milliy universiteti va O'zbekiston jurnalistika va kommunikatsiyalar universiteti professori Dadaxon Yoqubov. Shu yerda to'xtatsangiz bo'ladi. To'xtatavering.